Oye, ana vodugonez bilan gaplashdingizmi? Ha, endi gaplashaman. Nimaga so'rayapsan? Men ularning oilasini surishtirdim. Erini topish tutishi rasa zo'r ekan. Shu dugonangizni amallab ishontirib olganingizda, keyin bu yog'iga mazza qilib yashardik-da. Pulimiz ham, hamma narsamiz ham yetarli bo'lardi. Shundoq ham pulimiz bor-ku? Borligi yaxshi. Qachongacha shunaqa mayda-chuyda pullar bilan yashaymiz, oyi? Bir katta-katta pul topaylik biz ham. Sanam, menga o'xshab katta bo'lyapsan. Bo'pti, sen bor, boshqa ishlaringni qilgin. Men o'zim bir dugonam bilan gaplashib ko'raman. Ha, yaxshilab gaplashing. Qarang yana, aldayotganingiz sezilib qolmasin. Sezilmaydi. Bugun sana necha? 6-noyabr ekan bugun. 6-noyabr. Esingdami shu kun? Nima esimda bo'lishi kerak? Eslatib yuboring. Nahotki esingda bo'lmasa. Axir shu uyni olganimizga ham 5 yil bo'ldi. Shu sanada mana shu uyni olgandik. Qara. Bir pasda 5 yil ham o'tib ketibdi. Ha, nimasini aytasiz, Botir aka? Ish qilib bugun vaqtliroq kelasmishdan? Harakat qilaman. Vaqtliroq qaytsangiz, oshqib qo'yaman. Mazza qilib osh yerdik. Ha, harakat qilaman. Begona raqam-ku? Alo? Maftun, dugonajon, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Kim edi bu, tanimadim. Men dugonang Marjonaman. Bormisan? Ha, Marjon, bormisan? Ovozingdan tanimabman. Boy bo'lar ekansan. Ha. Yangi uyingdamisan? Ha, ha, ha. Yangi uyimdaman. Sen bu uyni olganimni qayerdan bilasan? Bilasan-ku, agentlarim zo'r ishlaydi. Bugun oldinga o'taman. Bir bo'sh bo'lsang, gaplashib olsak bo'lardi. Qo'yilman. Qayerdan bilyapsan buncha ma'lumotlarni? Dugonajon, men hammasini bilaman. Xullas, uyinga bormoqchi edim. Xo'p, bo'ldi, kelaver. Gaplashamiz. Xo'p. Mayli, xo'p. Kim telefon qildi? Ha, dugonam. Marjona bor edi-ku, o'sha. Qaysi Marjona? Ko'chamizning boshida turardi. Ha. U yoqdan ko'chib ketishgan. Keyin eshitsam, turmushga chiqibdi. Turmushi bo'lmasdan Rossiyaga ishlagani ketibdi. Meni bilganlarim shu. Ha, adashmasam yana bitta farzandi ham bor edi uni. Man hayronman. Bizani uy olganimizni, shu bugun uy sotib olganimizni qayerdan bilyapti shuncha ma'lumotni? Menga juda ham qiziq. Maftuna, seni topishim juda ham qiyin bo'ldi. O'zi ham juda ham sog'ingandim. Men ham juda ham sog'indim, dugonajon. Xullas, seni yoningga kelishimni sababi bor. Xo'sh, qanaqa sababi bor ekan? Shu desang, ancha qiynaldim. Necha yillar Rossiyada ishlab keldim. Bu yerda hozir o'zimga mos ish topolmayapman. Ustiga ustak, bir xonali uyni ijaraga olib, o'g'lim bilan birga yashayapman. Ijara pulini to'lamaganim uchun ijarachi bizni uydan chiqarib yubordi. O'g'limni esa bo'sin uyga tashladim.
Endi o'zim bo'lsa boshqa uy qidiryapman. Agar shu yo'qdimasang, uy topgunimcha sizlarning uyingizda yashab tursam maylimi? Marjona, seni sharoitingni tushundim. Jon deb senga yordam berardim-u, lekin Botir akamdan so'ramasdan biror javob ayta olmayman. Shunga xafa bo'lmaysan. Agar hozir senga xo'p deb qo'ysam, kim ulardan gap eshitib qolishim mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Maftuna, uyga mehmon kelgan ekan. Abrog'iz, telefon qilib aytmabsan-da? A do'konlardan biror bir narsa olib kelgan bo'lardim. Kutilmaganda keldik-da. Hech narsa kerak emas. Rahmat. Botir aka, dugonam bir iltimos bilan kelibdi. Qanaqa iltimos ekan? Nima deyishga ham hayronman. Ozgina xijolatlik joyi bor. Yo'q. Sinim, siz xijolat bo'lmang. Qo'ldan kelgancha yordam beraman. Shu desiz, uysiz qoluvdim. Erim bizni aldab tashab ketdilar. O'zi ota-onam uzatmoqchi bo'lgan yigitga tegmasdan o'zim sevgan inson bilan qochib ketib turmush qurgandim. Aytishadi-ku, hech kimga ishonmaslik, hech kimga bog'lanib qolmaslik kerak deb. Men bo'lsa sevgan insonimga ishonib katta xato qilibman. Ha, yaxshi bo'lmapti. Siz xafa bo'lmang. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Mana uyimiz katta. Bemalol xohlagan vaqtingizgacha yashashingiz mumkin. Voy. Alo. Alo, oyi, yaxshimisiz? Yaxshi, o'g'lim. O'zing qalaysan? Yaxshimisan? Yo'q, oyi, yaxshi emasman. Xullas, oyi, menga pul kerak. Nima bo'ldi ishlaringiz? Hal bo'ldimi? O'zi, endigina birinchi kunim bo'lsa. Shoshmay turganda? Oyi, iltimos, tezlashtiring, menga pul juda ham zarur. Bilasiz, o'rtoqlarimmi? Ko'chada pulsiz yurish men uchun sharmanda, bilasizmi shuni? Xo'p. Xo'p. Yaqinda pul jo'nataman. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. O'rtoqlaringning yonida ham bemalol boshingni tik ko'tarib yurasan, o'g'lim. Bo'pti, mayli. Xo'p, mayli. Ishga bormadingizmi? Yo'q. Ozgina mazam yo'q edi. Shunga holim bo'lmadi. Ha. Men bir nima izlab Maftunani chaqirib yurgandim. Uyda ko'rinmadi-da. U ishga ketgan. Lekin dugonamga ham besh ketmadim. Sizday erni qadriga yetmas ekan. Agar meni erim sizga o'xshagan bo'lganda edi. Maylida taqdir bo'lmagan ekan. Qani edi. Ayolim ham sizga o'xshab mehribon bo'lgan edi. Avval sizga o'xshagan mehribon. Shirin so'z. Qizni hech uchratmagan edim. Endi men bittamanda. Mana uchratib turibsiz. Yoningizda o'tiribman-ku. Qoyil qolaman sizga. Mana shu qarashlaringiz bir kun mana adoy tamom qiladi. Alo. Alo. Eshitaman? Maftuna, yaxshimisan, singlim? Yaxshi, rahmat. Men Lobarman. Ha.
Opa, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Nima gaplar, bormisiz olamda? Ha, borman, rahmat. Singlim, shu desang, ertaga Toshkentga borishim kerak edi. Ishimizdan malaka oshirishga o'qishga jo'natyapti. Shunga. Ha. O'shaning uchun sendan bir so'rab ko'ray deb qo'ng'iroq qilgandim-da. Agar uyingda menga ham joy topilsa, sizlar bilan bir hafta yoki biror hafta yashab tursam, bo'lmasa yotoqxonada qolaveraman. Shuning uchun oldingni o'tib so'rab qo'y degandim-da. Voy, opajon, kelavering. Nima deganingiz bu? O'zi bir Toshkentga kelib qopsiz. Shunda ham yotoqxonada qolasizmi? Biz uyimizda joy bor, bemalol kelavering. Voy, xo'p, rahmat singlim. Men unda ertaga yetib boraman. Borsam yana gaplashamiz, xo'p? Mhm. Xo'p, mayli. Yaxshi yetib keling. Mayli. Xo'p. Oye, nami chimilladingiz? Senga osonmi? Katta uydan shuncha pul ko'tarib chiqish. Shu arzimagan 200 ma bering man maqqa. Oye, lekin bu pul iskam. Menga yana pul kerak. Bilasiz-ku o'zingiz. Menga yana pul kerak, ko'proq pul kerak. Xo'p. Rejalarim o'xshab olsin. Hali undan ham ko'proq pul chiqarib beraman. Mayli, lekin tezlashing. Menga pul rosa ham kerak. Xo'p. Bo'ldi, u bu kim ko'rib qolmasin, tezroq ket. Bo'pti. Seni ko'rmaganimga ham ancha bo'luvdi. Shuna qilib yo'qlab turgunda, Setora? Ha, o'zing ham yo'q bo'lib ketding-u? Ha, aytgancha, Maftun. Eshitishimcha, anu, maktabda o'qigan Marjona sizlar bilan birga yashayotgan ekanmi? Shu gaplar rostmi? Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Ozgina qiynalib turgan ekan. Yordam beray dedim-da. Maftun, yordam berganing yaxshi-yu. Lekin yaxshi bor, yomon bor. Yana birovning baxti uchun harakat qilib, o'z baxtingni yo'qotib qo'ymagin. Har holda uyda ering bor. Bu nima deganing? Qiziqmisan? Endi uyda sen bo'lishing bor, yo'q bo'lishing bor. Hammani o'zingdaqa ko'ravermagin deyman-da. Baribir odamni ichida nimasi bor bilmaysan-ku. Eringni ukasinimi, yo eringnimi boshini aylantirib olsa, qayerdan bilasan sen? Sen ishda bo'lsang. Qo'ysang-chi unaqa gaplarni, hazillashmagin. Men hazillashayotganim yo'q. Men senga bor narsani aytyapman. O'zing ham mudo ko'zingni ochib qaragin. Tashqaridan qara. Ha, aytgancha. Aytgan gaplari rostligini qayerdan bilasan san? Borib o'zi tekshirib ko'rdingmi? Rostdan shunaqa qiynalganmi? Og'ir ahvoldami? Bilmaysan-ku. Bo'ldi, Sitora. Men o'ylaganing uchun rahmat. Jonim achigandan gapiryapman-da, ertaga afslanib qolmagin deb. Lekin u meni ancha yillik tanishim, dugonam. Ham bitta mahallada katta bo'lganmiz. Shunaqa paytlar yordam bermasam, qachon yordam beraman? Maftun, soddasan-da, rosa. Dugonangmi, tanishingmi, odamlarchi hozir. Kerak bo'lsa bir kunda o'zgarib qoladi. Qanaqaligini bila olmay qolasan. Bu gapingda ham jon bor. O'shanga o'zing sal qarab, ko'rib, harakatingni qilganda keyinchalik afslanib qolmagin o'rto. Mani bilasan, har doim senga borini ochiqcha gapirganman. Opa, kelib qoldingizmi? Hmm.
Rosa yaxshi keldingiz. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi o'zi. Endi bizni uyda mehmon bo'lib, o'qishlaringizga ham bemalol borib kelasiz. Ha, nimasini aytasan? Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Ulg'aydik. To'g'ri. O'shanchun kelib ketishim sal kamayib qoldi-da. Aytgancha, boya uyda begona ayolni ko'rganday bo'ldim. Kim edi u? Ha, umi, dugonam. Ismi Marjona. Hozircha biznikida turib-turibdi. Boshiga tashvish tushib qolgan. Ha, tushunarli. Yaxshi. Maftun, menga qara. O'ylab ish qilyapsanmi? Axir begona bo'lsa, qanaq qilib uyinga qo'yding? Begona emas, dugonam-ku, opa. Baribir emasmi? Abu, sen yo'qligingda biron narsangni o'g'irlab ketsa, u bu narsa qilsa, qayerdan topasan uni? U ham mayli. Eringni boshini aylantirib olsa-chi. Obbo opami, baribir yurisligingizga borasiz-da. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Menga qara. Oxirgi payt seni qo'lingga nima bo'lyapti? Bu nima deganingiz? Qilgan ovqatingni bir yeb ko'ryapsanmi? Maza madrasa yo'q-u, uning ustiga tuzi yo'q. Nega? Yaxshi chiqqan-ku? Nimasi yaxshi chiqadi, nimasi yaxshi chiqadi? Shuncha payt indamasdan keldim. Baraka topkur anu Marjonani qilgan ovqatini qara. Bir kun ham qolmaydi. Seni qilgan ovqating 2 kunlab, 3 kunlab antda yotadi. Açıp qoladi, keyin oborib molga tashisan. Menga qara. Sen yaxshi ovqat qilmay qo'ya qolgan bo'ptimi? Butun masalangchi u olni chiqarib tashayapsan, tushundingmi? Ovqat qilmay qo'ya qolgan. Nimaga men sizga yoqmay qoldim? Nimaga? Mana aybim dugonam olib kelganim o'zi. Nima? Shu dugonangni men olib kelgin deb aytdimmi? Aytdimmi? Atur tursun deding, xop dedim. Mana joy berdim. Botir aka, iltimos, menga unaqa muomala qilmang. Qanaqa muomala qilay? Ha? Qanaqa muomala qilay? Bir haftadan beri antda ko'ynaklarim, shimlarim yotibdi. Qani yub qo'yasanmi? Yumagasan. Yaxshi ham shu Marjona kiyimlarimni yuvib, dazmol qilib qo'yapti. Sen nima qilyapsan xotin bo'lib? Ha? Nima qilyapsan? Ishdan kelasan, uyga kelasan, ovqatlanasan, yotasan, uxlaysan, ertalab turib, yana ishga ketasan. Xotin bo'lib nima qilib berding menga, ha? Nima qilib berding? Hech narsa. Na bir shirin so'z, na bir mehring bor. Marjonada esa hammasi bor. Mehr ham. O'zi, menga qara, senga nimaga uylandim, ha? Nima? Nimaga uylandim? O'sha payt ko'zim ko'r, quloqim kar bo'lgan ekanda. Bu gapingiz bilan sen bilan ajrashmoqchiman demoqchimisiz? Topding. Mana endi o'zingga kelding. Ashuni bilarkansan, nima qilasan o'zingni o'zing xorlab, boshqa qilib, ha? Nima qilasan? Qisqasi, hammasi jonimga tegdi. Ana, onangni uyi bor. Agar bu yerda yashash senga yoqmayotgan bo'lsa, ertaga yoq, sudga ariza beramiz. Ajrashamiz bo'ldi. Sen o'z yo'ling bilan, men o'z yo'lim bilan. Men siz bilan ajrashmayman. Sizni dugonamga berib qo'yish niyatim yo'q. Undan ko'ra Marjona uydan ketadi. Tushundingizmi? Ketadi. Hech qayerga ketmaydi. Marjona mana shu uyda yashaydi. Sen ketasan. Rosti gapni nimadan boshlashni bilmay turibman. Bemalol gapirishing mumkin. Nima gap? Nima yordam kerak? Uyimizga kelgan ayolni ko'rdingiz-a? Ko'rdim.
Menga hech ham yoqmayapti-da shu ayol. Qanaqadir yomon niyatlari borga o'xshaydi. Shu kelgandan beri ko'nglim notinch. Nimagaligini o'zim bilmayman. Mani pullarim yo'qoladigan bo'lib qolgan. Har xil undan tashqari voqealar sodir bo'ladigan bo'lib qolgan. Ha, shunaqa degin. To'g'risi menga ham u ayol yoqmagandi. Qanday qilib Maftuna uni uyga kirishga yo'l qo'yib berdi? Hayronman. Kelin oyimni ham ko'ngillari bo'shda. O'zimni dugonam, yaqin dugonam deb ishonib olib kirdilar uyga. U kelin oyimni soddaligidan foydalanmoqchi. Buni aniq sezib turibman. Men biror nima o'ylab toparman. Bu holat menga ham yoqmayapti. Tushunganingiz uchun rahmat, opa. Yordam bersiz, juda ham xursand bo'lardim. Rahmatga hojat yo'q, uka. Sizlar ham meni bir oilamsizlar. Ke. Ha, Botir aka. Kayfiyatingiz yo'q. Tinchlikmi? Kim kepti uyga? Kimdan qarsan? Voy. Tushunmadim. Menga qara, seni so'rab kelishdi. Kimdan qarzing bor? Botir aka. Men to'g'risini aytadigan bo'lsam, juda ham katta qarzga botib qolganman. Agar qarzlarimni qaytarmasam, oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Ustiga ustak, o'g'lim ham ko'p ishkallarga aralashib qolgan. Ular aytishdiki, agar qarzlaringni qaytarmasang, o'g'lingni qaytadan ko'ra olmas ekansan. Nima? Tushunyapsanmi? Botir aka, iltimos. Menga yordam bering, Botir aka. Iltimos, Botir aka, qarzlarimdan qutulay, hammasi yaxshi bo'ladi. Men sizga qaytaraman hammasini. Iltimos, Botir aka, faqat yo'qdim men. Sizdan boshqa hech kimim yo'q hozir. Qancha qarzsan o'zi? 200 million. A? Nima? 200 million senga kichkina pulmi, a? Botir aka, iltimos. Iltimos, Botir aka. Bu pulni bermasangiz, men o'g'limni qaytib ko'ra olmayman. Iltimos, Botir aka. Bo'ldi, qil. Sekinroq. Devorga ham quloqi bor. Bo'pti. Siqilma. Sen o'tira turgin. Men hozir hamma pulimni yig'ishtirib olib chiqib beraman. Qoch. O'h. Olib chiqasan. Laqma, olib chiqmay qayoqqa ham borarding? Endi seni mana nog'oramda o'ynash davring keldi. Mayli, opa, yaxshi o'tiringlar. To'xtang. Menga qarang. Labbay. Qayerga ketyapsiz? Ozgina ishlarim bor edi o'shanga. Shundoq bitirib kelay. Ishlarim bording? Ha. Yo'q, ishingiz yo'q, o'tiring men bu yoqqa. Shundoq boraman-u kelaman. O'tiring dedim. Tinchlikmi, opa? Nimaga? Biror nima bo'ldimi? Bo'ldi. Hozir, bir daqiqa. Maftuna! Maftuna, menga qaragin. Hozir. Tinchlikmi, opajon? O'tirman bu yoqqa. Nima gap? Marjona, sani dugonangmi? Ha, dugonam. Qachondan beri taniysan? Anchadan beri, yoshlikdan birga katta bo'lganmiz. Sinfdoshim. Marjona, menga qara. Xo'p. Sen haqingda
Eshitdim. Rosayam qiynalgan ekansan. Nega shuncha qiyinchiliklarni boshingdan o'tkazding-u birorta mas'ul shaxslarga murojaat qilmading? Nimaga uyingdan ketding? Yoki ering nimaga seni haydab yubordi? Opa, buni tarixi uzun. Mana vaqtim bemalol. Aytib berishing mumkin, kutib turaveraman. Men tushunmadim. Hozir men nimadadir ayblanyapmanmi? Ha? Siz katta jinoyatda ayblanyapsiz. Eringiz ismi nima? Temur. Familiyasi? Jo'rayev. Temur Jo'rayev. Men o'sha odamni topsam. Agarda siz aytayotgan gaplaringizga to'g'ri kelmasa, sizni qamoq jazosi kutyapti, shuni bilasizmi? Opa. Nimalar deyotganingizga tushunmayapman. Bo'ldi, Marjona, asabiylashma. Menga qarang, opa. Nima bo'lyapti o'zi? Menga ham tushuntirasizmi nimanidir? Sen ahmoq qiz. Mana shunaqa qilib og'zingni ochib yuraversang, eringni ham oldirib qo'yasan. Bu nima deganingiz? Marjona unaqa qiz emas. Marjonani men anchadan beri taniyman. Agar men bularni tayiga yetadigan bo'lsam, dugonangni aniq qamataman. Shu gapimni hech qachon unutma. Menga qarang, Marjona. O'zingizga ehtiyot bo'ling. Men nimalarnidir sezib yuribman. Faqat spotini topmagunimcha indamay yuribman. Men bir kun buni tagiga yetaman va bir kun sizni sharmandalarcha bu uydan chiqaraman. Tushundingizmi? Opa, hech narsa bo'lmaydi. Siz adashdingiz. Mayli, ko'ramiz. Nima bo'larkin? O'zingizga ehtiyot bo'ling. Botir aka. Onamning mazalari yo'q ekan. Boya telefonda gaplashgandim. Operatsiya qilishlariga katta pul kerak. Uyda yig'ib qo'ygan pullarimizdan olay deb qarasam, pullar joyda yo'q. Oldin sizdan so'ramoqchi edim. Faqat o'zim tekshirib ko'ray dedim-da. Nima? Men senga doktormanmi? Operatsiya qilish kerak bo'lsa, ana doktorlar bor. Qilaversin operatsiya. Ammo mening nima daxlim bor? Pulga keladigan bo'lsak, u pulni peshona terim bilan topganman. Sen onangga beraman debmas. Botir aka, nimaga unaqa deysiz? Axir, ular bizga qancha yordam berishgan. Mana onam. Mana shu darajaga yetgunimizchi. Ular rosayam. Men ham yordam berganman. Tushundingmi? Qachon qaramasa, yuzimga solasan, ota-onam yordam bergan deb. Men ham yordam berganman. Ota-onang bo'ladigan bo'lsa, bitta qizamassan. Ana opalaring bor, ukalaring bor. Ular yordam bersan. Xo'p. Lekin pulni nima qildingiz? Axir u yerda katta pul bor edi. Yedim. Yo'q qildim. Tushundingmi? Boshimda qarzim bor edi, hammasini to'ladim. Yana nima dey? O'z menga qara. Senga nimaga men hisobot berishim kerak ekan, ha? Kimsan san, o'zi senga hisobot beraman. Kimsan, aytgin? Botir aka, o'zgargansiz. Men avvalgi Botir akamni ko'rgim kelyapti. U Botir o'lgan. Tushundingmi?
O'lgan. Tushundim. Maftuna, men senga aytgandim-a? Qaragin. Kuzatgin degandim. San o'zingchi, judda ham soddasan-da. O'rtog'im, yoshlikdan katta bo'lganman, mahalladoshim deysan. Mana ko'rdik o'rtog'ingning ahvolini. Hozir hech kim senga o'rtoq bo'lmaydi, bilib olgin. Men seni gapingga kirmay, xato qilgan ekanman. Xullas, gapni ochig'i ajrashmoqchiman. Men ketaman bu yerdan. Sen jinnimsan? Qayerga ketmoqchisan? Lallayib yurib o'z eringni oldirib qo'yganing yetmaganday, mana bu uy joylarni eringni qo'shqo'llab topshirib ketasanmi? Ha, sen ket, ertaga kelib uyinga, eringa egalik qilib olasan-a? Sal mundoq aqlingni yig'gin. Nimaga sen ketishing kerak? Ketish kerak bo'lgan odam bitta bo'lsa, u ham o'sha anu o'rtog'ing, Marjona. Bilmadim. Nima qilishga ham boshim qotib qolgan hozir. Sitora, nega odamlar bunaqa? Kimdir uchun joningni berib yaxshilik qilasan. Mana shu qo'llaringdan kelgan hamma ishni qilasan. Lekin oxirida qanaqa javob olasan? Shunchaki ortingdan pichoq urib ketishadi. Nimaga? Nimaga unaqa? Nimaga aynan men bilan bunaqa ish bo'lyapti? Aybim nima? Hozir nima qilishni ham bilmayapman. Boshim qotib qolgan, tushunyapsanmi? Mana shu katta uyni hech qaysi burchagiga sig'mayapman, ishonasanmi? O'zimni qo'yishga joy topolmayapman. Ilgari odamlar o'zimni qo'yishga joy topolmayapman deyishganida, u qanaqa bo'lishini bilmasdim. Tasavvur ham qila olmasdim. Mana hozir men esa xuddi shunaqa holatga tushdim. Maftuna, siqilma. Dugonajon, hammasi yaxshi bo'ladi. Hali hayot oldinda. Endi aqlingni yig'ginda, oilangni saqlab qolishni o'yla. Sen o'ylab siqilma. Xudo bor. Hammani o'zini qilmishiga yarasha jazosini berib qo'yadi. Sen hozir faqat aqlingni yig'ib, oilangni, eringni olib qolishni o'ylagin. Eng birinchi o'rinda oilangni saqlab qol. Ketaman, ajrashaman degan gaplaringni xayolingdan chiqarib tashla. Hop. Men senga qilgan yaxshiligim evaziga ko'rsatgan karomating shumi? Nima yaxshilik qilib qo'yibsan? Shu uyinga kiritganingni yaxshilik deyapsanmi? Sen yaxshilikni bilmaydigan nomard ekansan. Nimaga meni yerimga ko'z olaytirib yuribsan? Hozir esa ular bilan munosabatimiz umuman yaxshi emas. Hammasiga sababchisansan, bilasanmi shuni? Ey, menga qara. Eringa yaxshi muomala qila olmayotgan bo'lsang. Shirin so'z, mehr bera olmayotgan bo'lsang. Nima, ayb mandami? Sen hozir erimni ayblamoqchimisan yoki menimi? A? Ikkalang ham aybdorsan. Ikkalang ham soddasan. Sanladan foydalanayotganimni shu paytgacha sezganlaring yo'q. Sanlarni soddaliging uchun pullaringni tortib oldim. Endi bor. Eringa borib aytib ko'rchi. Mani tanlarmikan, sanimi? Menga qara. Qo'l ko'tarma menga. Sen bundan battarga loyiqsan, tushundingmi? Ey, bor. Undan ko'ra, eringni eplab olgin. Har qanday qizlar ko'zini sussa, orqasidan yugurib ketaveradigan ering bor o'zi.
Bitta eringni eplab o'tira olmaysan? Yana menga qo'l ko'tarmoqchimisan? Sendan bu narsani hech qachon kutmadim. Agar yomon kuningda senga yordam bergan yaqinlaring shunaqa javob qaytaradigan bo'lsa, bilmadim. Begonadan nimani kutsa bo'ladi? Bunaqa ta'sirli gapiraman deb xomtama bo'lmay qo'ya qol. Bu gaplaring menga o'tmaydi. Borda, ko'z yoshlaringni Botir akanga qigin. Xullas, mana vaqtim nomi. Mana sendan boshqa ishlarim juda ham ko'p. Men ketdim. Boshimni qotirma. Demak, mani uyimgacha izlab kelibsiz, demak jiddiy bir gap bor. Ha, xuddi shunday. Marjona hozir qayerda ekanligini bilasizmi? U mani sobiq ayolim. Qayerda bo'ladi? Boshqa u menga ahamiyatsiz. Siz ahamiyatsiz demang. Hozir ayolingiz kimnidir oilasini buzib yuborishi mumkin. Bunga jiddiyroq qarashimiz kerak. Mayli, bir sabablarga ko'ra sizlarni oilangiz o'xshamay qopti. Lekin bu degani boshqa oilalar ham buzilishi kerak degani emas-ku. Shunda hozir nima xohlayapsiz mendan? Mani bir singlimni uyida yashayapti ayolingiz. Uni agar vaqtida borib o'zingiz olib ketmasangiz, meni ham singlimni hayoti buzilib ketishi mumkin. Menga rostini aytsangiz, Marjona bilan oralaringizda nima bo'lgan? Nimaga u sizni hammaga yomonlab, birovlardan manfaat olyapti? Oramizdan deyarli hech gap o'tmagan. Men ko'pincha uyda bo'lmasdim. Odatda safarlarda o'zimni biznesim bilan chetlada yurganman. Shu uchun balki mendan uzoqlashib qolgandir. Zerikib qolganmi? Qisqasi, tushunmaganman o'sha payt. Qanaqadir har doim tushunmovchilik, muammo. Umuman chiqisha olmasdik. Lekin boshqa erkaklarga o'xshab topgan pulimni ko'chaga sovurib yo boshqa noto'g'ri ishlar qilmaganman. Lekin u shunaqa deb o'ylardi. Atrofidagilar miyasini buzganmi, nima bo'lgan? Asabda ajrashib ketuvdik. Sizdan iltimos. Men bilan yuring. Ayolingiz bilan yarashing. O'rtaylarda farzand bor. Tirik yetim bo'lmasin. Ayyo. Endi orqaga yo'l yo'q. Hamma o'zini ko'chasidan ketgani yaxshi. Shuncha orada bo'lgan gap-so'zlar, bo'lib ketgan ishlar endi bilmadim. Anchadan beri gaplashganim ham yo'q. Timur, agar hozir siz rozi bo'lmasangiz, yana boshqa oila buzilishiga sababchi bo'lasiz. Faqat yo'q demang. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Mayli bo'lmasa, men bir o'zi bilan bir gaplashib ko'raychi. U ham jahlda xayrlashganida. Men o'zimga yo'l topa olaman. Unaqa yashagandan ko'ra yashamaganim yaxshi deb ketgan edi. Hozir o'ziga kelgan bo'lsa yaxshi. Lekin kiyil ichida nima qilib yurgan? Boshqa men bilishim kerak edi. Men lekin oilam uchun, farzandim uchun kurashdim. Uni qidirdim. Ko'p aloqaga chiqdim. O'rtaga ko'pchilikni qo'ydim. O'zi baribir qaytmadi. Endi hozir sizning gapingiz bilan men boshimni yegib borsam. A u yana oyog'ini tirab olsa, o'zini osmonidan tushmasa nima bo'ladi? U sizga qarshilik qilmasa kerak. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Alo, assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom. Suhrobni onalarimizmi? Ha, men. O'g'lingiz 16-sonli shifoxonada edi. Nima? Nima bo'ldi? Hozir buni telefonda tushuntirib bera olmaymiz. Iloji bo'lsa tezroq yetib keling. Kerakli dorilarni yozib beraman, olib kelasiz. Agar
tezroq harakat qilmasak, keyin kech bo'lishi mumkin. Nima? Hozir men pulni qayerdan topaman? Axir Botir akamdan so'rasam ekan. Botir akamga aytadigan bo'lsam, yo'q. Ulardan pulni olib bo'lganman. Ularda hozir hech qanaqa pul qolmagan. Endi pulni qayerdan topaman? Nimaga unaqa bo'lyapti? Qaysi xatoim uchun? O'g'lim olib qolsa-chi? Yo'q. Ey Xudo, o'g'limni o'zing asra. Yo Alloh. Qilgan gunohlarim uchun tavba qildim, kechir. Kechir. Hamma ishlarimdan afsusdaman. Bilaman hozir nima uchun bunaqa bo'layotganini. Bilaman, hamma ayb o'zimda. Tezroq ketmasam bo'lmaydi. Hamma narsamni yig'ishtiraman-da, hozirroq bu uydan chiqib ketaman. Hozirroq. Botir aka, meni kechiring iltimos. Men o'zi boshqa maqsadda uyingizga kelgandim. Dugonajon, Maftuna, men ham seni ko'p dilingni og'ritdim. Oilalarni buzilib ketishiga sababchi bo'lib qolishimga ozgina qoldi. Faqat meni kechiringlar. Hozir meni o'g'lim shifoxonaga tushib qopti. Men qilgan gunohlarim uchun, aybim uchun jazoimni olyapman. Vaqtida erim topib kelganiga noshukurlik qilibman. Ular haqida yomon gumonga bordim. Natijada uydan chiqib ketdim. Men sendan bu narsani kutmagandim. Lekin yaxshi ish qilmabsan. Tan olganing ham yaxshi bo'ldi, Marjona. Endi oilangga qayt. Eringni top. Undan kechirim so'ra. Balki u ham seni kechirar. Bilmadim. Kechirarmikan? Yo'qmikan? Kechiradi. Oy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Iltimos. Meni kechiring. Men sizga yaxshi turmush o'rtoq. Farzandimiz uchun yaxshi ona bo'lib bera olmadim. Faqat meni kechiring. Hamma ham xato qiladi-ku axir. Men bu yerda nima bo'lgan? Sizlar kimsizlar tanimayman. Lekin agar sen xatolaringni tan olib hammasini qaytadan boshlashga tayyor bo'lsang, ketdik. Boshqalarning hayotiga xalal bermay, o'zimizning hayotimizni davom ettiraylik. Yur. Rahmat Timur aka. Uzr, sizlarni ham bezovta qildik. Ketdik. Maftun. Nima deyishga ham hayronman. Endi opa. Vaqtida gapingizga quloq solmadim. Baribir xom sut emgan bandamiz. Mandan o'tgan bo'lsa uzr. Haliga aytishadi-yu. Insonning qalbida iymon bo'lmasa shaytonning yo'rig'iga yurar ekan deb. Shaytonning yo'rig'iga yurib qo'ydim. Nima ham derdim? Kechiraman albatta.